Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Muvaffaqiyatga erishish oson emas. Taqdir ba'zi kishilarni bolalikdan qiyinchiliklarga duchor qiladi va keyinchalik ularni siylaydi. Ushbu video lavhamizda ana shunday hayot yo'lini boshdan kechirib, yulduzga aylangan mashhurlarni sizlarga taqdim etamiz. Marhamat, suratlar bilan tanishing. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.